Umidjon Eshmuhammedovning biznesda qilgan xatolari bormi? Bo'lsa, qanchaga tushgan xatolar? Endi hozir ochiq gapiriladigan narsa emas, no. Xatolarimni ko'rganman, qatta nima xato qildim yoki nima narsa bo'ldi, o'sha katta rol o'ynab qoladi. Shu holatlarda keyingi safarga xato qilmaslik uchun o'zingiz ehtiyot bo'lish kerakligi maqsad qilinadi. Ya'ni xatolarni qilmaslik uchun aslida o'zingiz to'g'ri bo'lishingiz kerak. Sababi ming qarindosh bo'ladimi yoki boshqa bo'ladimi, ularni ayblashga o'zi haqqimiz yo'q. Nega? Chunki xatoni do'stligini biz yaratganmiz. Ya'ni o'zingiz yaratganligingiz uchun xato bo'ldi. Agar o'sha narsani yaratmaganingizda bu xatolik bo'lmasdi degan endi xulosa qilinadi. Bu o'zi aslida taqdir. Peshinaga nima keladi, nima qo'yadi, lekin odamlar, insonlar o'zini xatosidan anaqa chiqaradi, xulosa chiqaradi. O'shaning uchun biznes qilasizmi yoki boshqa narsa qilasizmi, har doim materialist degan narsa bor. Ya'ni to'xtatgan foydangizdan 5% xatolik to'chkangiz bo'lishi kerak. Agar xatolik to'chkangiz 5% dan oshishni boshlasa, demak u xatoni срочно tuzatishingiz kerak. Agar tuzatmasangiz, unda biznesingiz, hattoki biznesingiz inqirozga uchrashi mumkin.